Bugungi obzorimizda to'liq HP Victus modellaridan bo'ladi. 399 o'rnidan boshlab 879 o'rgacha bo'lgan HP Victuslarning narxlari, parametrlari va bir-biridan nima farqlari borligi va sizlarga eng qiziqarli bo'lgan joyi CS2, ya'ni Counter Strike 2 o'yinida to'liq test grafikalari va test FPS'lar bo'lib o'tadi. Albatta sizlar bilan o'ynab necha FPS beradi, qanaqa bugungi videorolikimizda to'liq tanishib o'tamiz. Sizlardan ham ko'p kuttirmasdan birinchi bo'lib $399 HP Victus'imizdan obzorimizni boshlaymiz. Notebookimizning umumiy holatlari juda ham yaxshi, zo'r holatda bo'lib turibdi. Ko'rishinglar mumkin. Ust korpuslarini ko'rishinglar mumkin. Juda ham yaxshi, zo'r holatda. Bu notebookimizda 15.6 dyuymli Full HD IPS 144 Hz displeylar joylashtirilgan, qo'shimchasiga to'liq oq rangdagi podsvetka keltiruvlari bor. Yana bitta narsani aytib o'tib ketaman. Bugungi videorolikimizda bo'ladigan barcha Victus modellarini ekran chastotasi, ya'ni Hz 144 Hz bo'ladi. Notebookimizni endi to'liq parametri bilan sizlarni tanishtirib o'tib ketaman. Protsessorlari Intel Core i5 12450H protsessor, 8 yadro 12 potok, har biri 2 Hz dan boshlab max boostda 440 Hz gacha bemalol razgomol oladi. Tezkor xotiralari 16 GB li DDR4 3200 MHz, doimiy xotiralari 512 GB li NVMe M.2 SSD bo'ladi. Notebookimizda ikkita video kartasi mavjud. Birinchi video kartasi ekonom ishlovchi Intel UHD, ikkinchi video kartasi Nvidia GeForce GTX 1650 4 GB video kartalari bor. Bu notebookimizni kimlar uchun tavsiya beramiz? Boshlang'ich video montaj sohasida ishlovchi mijozlarimiz uchun, grafik dizaynerlar uchun, 3D Max'da endi o'rgangan mijozlarimiz uchun tavsiya berib qolamiz. Bundan tashqari bu asosiy soha vakillari edi. Hozirgi aytib o'tgan soha vakillari. Bundan tashqari istalgan sohadagi mijozlarimiz bemalol olib ishlatsa bo'ladi. Endi sizlar ko'p kutdinglar, CS2 ni testini bitta ko'ramiz. Sredniy настройкадagi bu joyda mana FPS o'rtacha 160-140 FPS oralig'ida. Notebookimizda CS2dagi to'liq testlarni ko'rdinglar. Bu hozir Steamdan shunday tortilgan holatida o'ynaldi. Agar sizlar bunga optimizatsiya qiladigan bo'lsanglar, qo'shimcha narsalar qo'shadigan bo'lsanglar, yana 60-70 FPS qo'shimcha olishingiz mumkin. Ya'ni u yoqqa 220-230 FPS gacha bemalol chiqarsanglar bo'ladi. Notebookimizning narxini YouTube'dagi mijozlarimiz uchun $399 qilib beramiz. Bu narx YouTube kanalimizga obuna bo'lgan mijozlarimiz uchun, YouTube obunachilarimiz uchun amal qiladi. Undan tashqari 12 viloyat bo'yicha mutlaqo tekin dastavkalarimiz ham bor, ya'ni yetkazib berishlarimiz mutlaqo tekin. Bo'lib to'lashga ham osonlar bo'ladi. Yoshlar 21 yoshdan baland bo'lsa, uzun nasiya hamda Open nasiya xizmatimiz bor. Bu ikkinchi Victusimiz, holatlarini ko'rishingiz mumkin, juda ham yaxshi, zo'r holatda bo'lib turibdi. Usti, ichki holatlari. Bu ustki holatlari. Notebookimizda 15.6 dyuymli Full HD IPS 144 Hz displeylar joylashtirilgan, qo'shimchasiga oq rangdagi podsvetka keltiruvlari bor. Endi to'liq sizlar bilan parametr bilan tanishib o'tamiz. Bu notebookimizda Intel Core i5 12500H protsessorlar joylashtirilgan, 8 yadro 12 potok, har biri 250 Hz dan boshlab 450 Hz gacha max boostda razgomol oladi. Tezkor xotiralari 16 GB li DDR4 3200 MHz, doimiy xotiralari 512 GB li NVMe M.2 SSD bo'ladi. Bu notebookimizda ham video kartasi ikkita. Birinchi video kartasi Intel Iris, ikkinchi video kartasi bo'lsa Nvidia GeForce RTX 3050 4 GB video kartalari bor. Bu notebookimiz kimlar uchun to'g'ri keladi? Grafik dizaynerlar uchun, video montajyorlar uchun, 3D Max'da o'rgangan mijozlarimiz uchun to'g'ri keladi. Yana aytib o'tganimdek, bundan tashqari barcha soha vakillari bemalol olib ishlatsa bo'ladi. Endi notebookimizda CS2 da bitta testlarni ko'ramiz. Sredniy настройкада turibdi. O'rtacha 190 dan 210 FPS gacha. FPS ko'rsatyapsan aslida. CS2dagi FPS'larni ko'rdinglar. Bu Steamdan tortilgan, hozir обычный optimizatsiya hech narsa bo'lmagan holatida. Notebookimizning narxini YouTube'dagi mijozlarimiz uchun $415 qilib beramiz. Garantiyalari mavjud. Obzorimizga 3-HP Victus modelimiz. Holatlarini ko'rishingiz mumkin. Juda ham yaxshi, zo'r holatda turibdi. Bu ust korpuslari holatlari yaxshi, zo'r holatda. Notebookimiz ekran dyuymlari 15.6 dyuymli Full HD IPS 144 Hz bo'ladi. Qo'shimchasiga oq rangli podsvetka keltiruvlari bor. Notebookimiz protsessorlari Intel Core i5 12650H protsessor, 10 yadro 16 potok, har biri 360 Hz dan boshlab 470 Hz gacha turbo boostda razgomol oladi. Tezkor xotiralari 16 GB li DDR4 3200 MHz,
doimiy xotiralar esa 1 terabaytli NVMe M.2 SSD bo'ladi. Notebookimizda ikkita video kartasi mavjud. Birinchi video kartasi Intel UHD, ikkinchi video kartasi Nvidia GeForce RTX 3050 4 GB video kartalari bor. Notebookimizni kimlar uchun tavsiya beramiz? Video montajyorlar uchun, grafik dizaynerlar uchun, 3D Max'da ishlovchi mijozlarimiz uchun tavsiya berib qolamiz. Bundan tashqari har xil o'yinlarni bemalol o'ynasanglar bo'ladi va men aytib o'tib ketmagan soha vakillari ham bemalol maza qilib olib ishlatsa bo'ladi. Notebookimizda endi bitta CS2 da testini ko'ramiz. Notebookimiz hammaga qiziq bo'lgan joyi, ya'ni narxini YouTube'dagi mijozlarimiz uchun $550 qilib beramiz. Bu notebookimizni va barcha do'konimizdagi notebooklarda 12 ta viloyat bo'yicha mutlaqo bepul yetkazib berish xizmati mavjud, ya'ni dastlabki xizmatlarimiz mavjud. Bo'lib to'lashga ham istalgan turdagi notebookimizda shu kelib do'konimizga sizlarga yoqqan, xohlagan notebookingizda bo'lib to'lashga 6 oydan 12 oygacha olib ketsanglar bo'ladi. Unga ham imkoniyatlarni qilib qo'yamiz. Bugungi obzorimizni tugatib beradigan Victus'ni menimcha boshqa joylarda ko'rmagansizlar, sababi notebookimizda 40-78 GB video kartasi mavjud. Notebookimizni umumiy holatga keladigan bo'lsak, ideal holatda, yangi qanday holatda bo'lsa, xuddi shunaqa holatda HyperX bilan kalibratsiyada chiqqan varianti bo'ladi bu. Ustki holatlari ham ideal holatda bo'ladi. Notebookimiz ekran dyuymlari 16 dyuymli Full HD IPS 144 Hz bo'ladi. Akustik sistemalari HyperX dan. Protsessorlari AMD Ryzen 7 8945H protsessor, 8 yadro 16 potok, har biri 380 Hz dan boshlanib 510 Hz gacha bemalol razg'amol oladi. Tezkor xotiralari DDR5 16 GB li, doimiy xotiralari 512 GB li NVMe M.2 SSD. Notebookimizni qo'shimcha Neuron protsessorlari ham mavjud, video kartalari ham ikkita. Birinchi video kartalari AMD Radeon, ikkinchi video kartasi bo'lsa Nvidia GeForce RTX 4070 8 GB video kartasi bor. Notebookimizni ichini professionallar uchun tavsiya beramiz, video montajyorlar uchun, grafik dizaynerlar uchun, Adobe After Effects, Motion, hamma soha vakillari uchun tavsiya berib qolamiz. Bundan tashqari 3D Max'da va Blender dasturlarida 3D dan render qiladigan mijozlarimiz uchun ham to'g'ri keladi. Yana men aytib o'tib ketmagan soha vakillari ham bemalol olib chatsa bo'ladi. Notebookimizda endi bitta CS2 da testini ko'ramiz. CS2 ga kiryapmiz, sredniy nastroykalarda 215 FPS dan maksimum 230 FPS gacha beryapti. Buni 350 dan balandga bemalol chiqarsanglar bo'ladi optimizatsiya orqali. Protsessorlari ham HS protsessor, shuni hisobiy protsessor hisoblanadi. 300 FPS dan oshiq FPS bemalol o'ynasanglar bo'ladi, stabilni. Bugungi obzorimizni ko'rdinglar, HP Victus modellaridan bo'ldi. To'liq FPS'lari, parametrlari, narxlari va holatlari bilan to'liq tanishib chiqdinglar deb o'ylayman. Agar sizlarni qiziqtirgan savollar bo'lsa yoki tushunmay qolgan joylar bo'lsa, bemalol adminlarimizda nomerlarga telefon qilib, hamma qiziqtirgan savolinglarni bilsanglar bo'ladi. Manzilimiz bilan tanishtirib o'tib ketaman. Manzilimiz Andijon shahri 2-mikrorayon Mashhad ko'chasi 245-uyda joylashgan. Adminlarimizga telefon qilib lokatsiyalarni olsanglar bo'ladi. Undan tashqari YouTube kanalimizda o'zida ham lokatsiyalari bor. Telegram kanalimizga qo'shilsanglar, u yerda ham lokatsiya bor, Instagram, hamma joyda lokatsiyalarimiz mavjud. Sizlar bilan Muhammad Salim bo'ldi. Sizlar laptop kanalida bo'ldinglar. Har doim sog'-salomat bo'linglar. Bugungi videomizdagi bitta sovg'amiz bor. Video oxirida aytib o'tib ketyapman, boshida esimizdan chiqib qolibdi. Sovg'amiz metodan iborat, meto kelektorasi bo'ladi. Bemalol buni yutib olsanglar bo'ladi. Qonun-qoidalar xuddi shu oldingi videodaqa video davomida so'z qoldirib ketamiz. Shu so'zni birinchi bo'lib kommentariyaga yozgan mijozimizga shu sovg'ani topshiramiz. Sog'-salomat bo'linglar.